alaykum bolalar, nima gap deyapman. Bolalar hozirda mendan juda ham ko'p odamlar so'rashyapti. Masalan, stream qilgan paytim ham, "Xo'sh, stream qanday qilyapsiz? Qaysi programmadan qilyapsiz? Biz ham qanday qilsak bo'ladi? Yo'q, streamermiz. Tez ko'tarilmoqchimiz" degan bolalar uchun men qanday stream qilishni bir boshdan o'rgataman. Ipdan ignasigacha. Xo'sh bolalar, bilsangizlar, nima? Hozir YouTube'da stream shorts chiqqan. Keyin esa oddiy katta stream bor. Bu bilan buni farqi bolalar. Masalan, stream video o'tkazaverasizlar. O'tkazganlaringdan keyin shu shorts ko'rgan juda ko'p odam shorts ko'radi, masalan, oddiy videodan ko'ra. Shu shorts ichida sizda video chiqish ehtimoli juda ham katta bo'ladi bolalar. Ayniqsa yaxshiroq o'yin qilsanglar, yaxshiroq kartada o'ynasanglar, u video obunachiga qaramay rekka chiqadi. Tezroq rekka chiqadi, tezroq obunachi olib keladi. Ikkinchidan, u katta videoda masalan rekdan chiqishi juda ham qiyin, yo sizga obuna bo'lgan bo'lish kerak, yoki bo'lmasa rekdagi videongizdan stream qilyapti deb kirib ko'rish kerak. Korоче, juda ham kichkina ko'p odam ko'rish ehtimoli. Xo'sh bolalar, men shuncha sizlarga qaysi programma qilishni o'rgataman. Birinchi bolalar App Store bo'lsa, App Store bo'lmasa, короче, iPhone maslar, nima Play Marketga kirasizlar. Keyin siz shunday kirib, nima deb yozamiz bu yoqqa bolalar? Live Now deb yozamiz bolalar. Live Now. Mana birinchida chiqdi. Live Now yozganlaringda bolalar mana qizil bo'ladi, shunaqa ustiga ham Live Now deb yozib qo'ygan bo'ladi. Keyin esa bolalar yana bitta narsa, masalan, mana shunaqa yangilanishlar kelgan paytda, shunaqa narsalar kelgan paytda har doimiy bolalar yangilab yuringlar. Shunda bolalar rekka chiqishi oson bo'ladi. Mana katta anonda kattasiga bo'lsa, mana stream chap. Katta video qilmoqchi bo'lsanglar, mana unaqa masalan katta video ko'rasizlar mana. Stream live-ga esa ana faqat shorts video qilasizlar. U katta video qilsa ham bo'ladi, lekin katta videoga chiqmaydi uncha. Keyin bolalar yana ahamiyat bergan YouTube'larni ham har doim yangilab yuringlar bolalar. Bu narsa juda ham ahamiyatli rekka chiqish uchun videolaringiz. Xo'sh, ikkinchi qolgan ishimiz bolalar. Shuni o'tkazib bo'ldinglar, shab kiramiz bolalar. Xo'sh, kirib bo'lganimizdan keyin bular bolalar eng asosiy narsa, masalan, shu nastroykani bosishlar bolalar, nastroykani meniki qilasizlar bolalar, nastroykani meniki qilamiz. Hammasini bolalar to'g'rilab, xuddi meniki qilib chiqamiz. Mana bolalar, hammasi tayyor. Xo'sh, hammasini meniki qilib chiqqandan lekin ulgurmaganlar stop qo'yasizlar. Keyin esa tangacha turibdi mana bolalar, tangacha. Xo'p, tangachani kirgizasizlar-da. Keyin esa mana masalan har doim tekinga mana bunaqa beradi. Har bir kunda tekinga mana shunaqa 3-chiligini olsanglar bo'ladi. Ikkinchidan har kuni 200 dan ziyod olasizlar mana shunda. 200 va 200 dan ziyod olasizlar. 200 ta yozib qo'ygan. Lekin 200 dan ziyod olaman. Buning uchun nima qilasiz? Shuni hisob bosasizlar. Keyin keta reklama ko'rasizlar bo'ladi. Har xil 15 minut, yarim minut shunaqa video anoblar, 15 sekund, 30 sekund anoblar reklama beradi. Xo'sh, buni ko'rdinglar. Hozir menda 208 edi bolalar, ko'rdim 208 edi. Mana 258 ta bo'ldi bolalar. Keyin bu har 15 minutdan keyin bo'ladi. 15 minutdan keyin ketma-ket ko'ra olmaysizlar. Har 15 minut oralig'ida ko'ra olasizlar. Gideta bir kunda 1 soat vaqtini yo'q qilib 200 ta yig'asizlar bo'ladi. 200 ta ham ancha vaqt ketadi. Xo'sh, tangacha yig'ib bo'ldinglar bolalar. Endi qolgan ishimiz nima? YouTube kiramiz. Mana YouTube'da emblemas turibdi, kirasizlar. Kirgandan keyin birinchisiga kiramiz bolalar. Birinchisiga kirgandan keyin akkaunt kirgizishni so'raydi. Akkaunt kirasizlar. Uni hamma bilsa kerak, endi akkauntda login parolni kirgizasizlar. Keyin esa masalan mana shunday turgan bo'ladi. Mana shunday hozir toza turgan bo'ladi. Mana pastiga plyusni bosasizlar, qizilcha yozuvda creardi. Bosasizlar. Keyin esa mana bu yoqqa bu stream ustidagi, mana shunday stream bo'lgan paytda bu rekdan chiqmasa, oddiy obuna bo'lganlarnikidan ham chiqayotgani bu. Obuna bo'lganlardan ko'rinayotgan shunaqalardan narsaga obunachilar bilan lobby, masalan, shunga o'xshagan qiziqarli yozasizlar bo'ladi. Qiziqarli yozsanglar, tezroq rekka chiqadi. Ikkinchisi esa nimaga kiradi bolalar, nima? Xullas, sizlarga obuna bo'lmagan ham, obuna bo'lgan bo'lsam, short chiqib o'tadi-ku, sizda ko'rmay. O'shunaqalar rekkadan chiqib ketaveradi bolalar. Keyin ikkinchi qilgan ishimiz nima? Mana miniatur persiyani bor-ku, birinchisi o'ch turibdi. Shuna bosasizlar, mana Live Now rasmi ustida shuna bosasizlar. Bosgandan keyin masalan 3-chidaga bosasizlar. Bu yoqqa 3-chidagi narsani bossangiz galereyaga olib kiradi, galereya.
kim qanaqa qo'ymoqchi bo'lsa, masalan, nima qo'ymoqchimiz? Buni shunday qo'yamizda. Hozir masalan stream qiling degani bordi hozir bolalar. Xullas, buni qo'yasizlar, keyin ustidagi nimasi bo'ladi, narsasi bo'ladi. Bunda keladigan bo'lsak bolalar, mana publicda turishi bo'ladi, publiclar. Publicda turgandan keyin ketdi, bosasizlar, qizilda oldinga o'tishni bosasizlar. Xo'sh, bolalar, oldinga o'tganlardan keyin mana ochildi o'zi. Mana shunda turgan bo'ladi. Shuni ikkinchisiga o'tkazasizlar bolalar. Keyin qaranglar, buni mana portret turishlik birinchisi. Mana endi pastdagilar bolalar. Keyin bunda esa 1080p 60 qilamiz. Keyin bunda обязательно 60 fps qo'yamiz bolalar. 60 fps planliroq bo'ladi. Keyin bolalar ovozga keladigan bo'lsa, mikrofonni 100 qilib qo'yasizlar, ovozdan yaxshi borish uchun. O'yindagina esa pastroq qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Endi o'zingizga bog'liq. Xohlasang band qiling, xohlasang past qilinglar. Men past qo'yganman chunki o'yinda ovozim emas, meni ovozim borish uchun bolalar. Shuning uchun. Ikkinchidan. Xo'sh, bu yoqqa bu semis degani nima qilasa bolalar? Yasaysizlar narsa. Mana, masalan men qo'yib qo'yganman, mana donat uchun ID'ni qo'yib qo'yganman. Keyin Telegram, Instagramga olib kirgan narsani qo'yib qo'yganman bolalar. Mana dabavitni bosib, mana shunday qilib yasaysizlar bolalar. Mana pastdagilardan yasaysizlar, rasm qo'yib. Xo'sh, keyin buni yoqib qo'ysanglar, ana bo'ladi. O'chirib qo'ydim hozir, yoqaman. Ana shu narsa ko'rinadi, o'chirib qo'ysam esa u narsa ko'rinmaydi. Prosta streamda o'zi ko'rinadi. Keyin bu shilet, masalan, sizlar obunachilik ko'rmaslik kerak, vaqtinchalik. Vaqtinchalik ko'rmaslik kerak, shuni qo'yib qo'yasizlar bolalar. Keyin pauza, streamingiz pauza bo'lib qoladi bolalar. Masalan, bir ish chiqib qoldi, obunachilar eshitmas kerak, sizga eshitilmas kerak, unaqa shunday qo'yasizlar. Bo'lmasa prosta mikrofon o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi bolalar. Xo'sh, keyin bo'ldi bolalar. Hammasi to'g'ri. Hamma narsa bo'ldi. Bu ikkisiga o'tkazdik. Dalina bosamiz. Keyin bo'ldi ikkinchisi bosamiz. Mana nachat ограничение translyatsiya. Shunda bosasizlar bolalar, bo'ldi. Startda shunday bosasizlar. Shunday keyin Livenoga o'tkazasizlar yoki o'tgan bo'ladi menimcha. Livenoga o'tkazasizlar yoki o'tmagan bo'lsa o'zingizga o'tkazasizlar, o'tgan bo'lsa turaversin. Mikrofonda yo'qsa ovoz boradi. Shundan keyin zapsda shunday bosasizlar, startda bosgandan keyin mana shu yerda основной zapis turibdi, shunday bosasizlar, bo'ldi bolalar. Shunday yetib kirib qarasa, stream yongan bo'ladi o'zi bolalar. Hammaga rahmat, qilmoqlaring.